Assalomu alaykum hammaga, xayrli oqshom. Xo'p, o'rtoqlar, sizlar bilan yana Leyla 23 kanalidamiz. Xabaringlar bor, anchadan beri video qo'yolmayapman, mazammi bo'lmaganiga, lekin ovozim tomog'imda hali bor ozgina, agar bilayotgan bo'lsanglar. Iloji boricha o'zinglarni ehtiyot qilinglar, kasal bo'lmanglar. Qani ketdik bo'lmasam. Birinchi o'yinimni Olympus Slotdan boshladim. Xparibet kontorasiga o'rtoqlar depozit qilganman 15 million. 2x qilib to'xtataman. Mayda summada o'ynash hojati yo'q. Shuning uchun iloji boricha kattaroq summaga depozit qilib, kattaroq summadan o'ynashga qaror qilganman. Har doim bilasizlar, nimagaki 2x qilib to'xtatganimiz, katta summadan o'ynaganimiz o'zimizning plyusimizga ishlayveradi. Voy, davay, уже 10% dan tikkanimda вообще oqqizib tashladi bu mani. Так, давай. Xo'p. Voy, bonus ber, bonus vilti bonusi bo'ylanman. Zo'r bo'lardi agar bonusini shu summadan ushlab olganimizda boru do'stlar, yorib chiqib ketardik. Davay, bitta bonus bergin. Так, почти yana pulni qaytardi. Davay, bonus, bonus. Voy. Davay, bera qol. Rosa bonus bergisi bor, nimagadir bermayapti. Like, kommentda ayamayni do'stlarjonlar. Qo'ldan kelgancha har bittanglarni kommentinglarni o'qib, javob qaytarishga harakat qilaman albatta, xabaringlar bor. Davay, bonus berib yubora qol. Вообще bonusini bermayapti nimagadir. Uchinchi dekabrdan уже yomg'ir bergan Toshkentda. Yaxshi bonusini ushladik oxiri, lekin balans ozgina oqdi-yu. Qani endi yaxshiroq ishlab bersa bo'ldi. Mazam bo'lmasa ham video olishga qaror qilganman sizlar uchun, albatta chiroyli kontent qilish uchun do'stlar. Iloji boricha o'zinglarni ehtiyot qilinglar, hech ham kasal bo'lmayni. Juda ham hozir Toshkent havosi kir, juda ham yomon Toshkent havosi. Yaxshi frispin yana berdi. 3-dekabrdan havoni tozalash uchun yomg'ir bo'ladi nasib. Yomg'ir yog'sa havolar tozalanib ketadi degan umiddamiz. O'zinglarni ehtiyot qilinglar, kasal bo'lmaslikka harakat qilinglar. Tak, yomon emas, 10 million berib qo'ydi уже bizada 5 ta. Oy, хорош. Ko'ngil sezdi, o'shancha qo'rqmasdan urdim. Yaxshi qizligi ham yomon ishlamadi. Wildligi 2x ga shu ishlab bergandi, zo'r ketardi de. Lekin shu yerda ham yomon bergani yo'q. 3 ta spin bor пока. Давай 2x la ishlab ber. 17 million yaxshi gap bo'lishi mumkin emas. Почти ishlab berdi уже o'rtoqlar. 2x bo'ldi почти pulimiz, lekin ko'rib turibsizlar, hali video boshlanganiga 5 minut bo'lgani yo'q, lekin normal summa qildik, ko'rib turibsizlar. 29 million. Gap bo'lishi mumkin emas, chiqamiz. Вообще zo'r do'stlar. Xo'p, men ham tomp o'ynab ko'ramiz. Почти уже 2x qildik. Iloji boricha shu katta summadan o'ynasanglar 2x qilishinglar umuman qiyin bo'lmaydi o'rtoqlar. Qo'ldan kelgancha imkon darajasida o'zinglarni bankinglardan kelib chiqib o'ynaysizlar, lekin baribir katta summada o'ynab balans ko'targaninglar 2x ga baribir qiyin bo'lmaydi. Shuni inobatdan chetda qoldirmanglar. Mayda summada inson azartga kirib, misol yana depozit qilib, depozit qilib o'ynagandan bitta depozit, katta depozit qilib 2x qilib chiqib ketganga yetmaydi. Tak, 300 mingdan uramiz. Shundan ham bitta chiroyli jekpotni urib chiqib ketsak, marra bizaniki. Tak, давай. Xo'p, 3-liniyaga olamiz. Давай. Berib yubor endi mana shu uchinchi liniyaga olganimda. Faqat oqqizma bizani. Yana birinchi liniyaga oldim. Nimagaki, wildlari birinchi liniyada boshqa liniyaga qaraganda yaxshi beradi. Почти 9 million pulimiz oqdi-yu, lekin bonusini ushladik. Endi nasib shunga yarasha beradi degan umiddamiz. Voy, 1 million 800 emas, tuzukroq bergin. 2 million 700. Давай, давай, 3 million 600. 4,5 million, 5,5 million. O'zimizdan oqqan pulni qaytar хотя бы. 6 million 300. 7 million 200. Yaxshi, o'zimizdan oqqan pulimizni qaytarib berdi. O'zimizdan oqqan pulimizni qaytarib berdi. Oy, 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 mana endi yordik do'stlar. Mana endi yordik. Bo'ladi, shu bilan uch to'xtataman, chunki tomog'im qichishib yomon jonimga tegyapti. Maza qilib uxlayman endi o'rtoqlar. 2x dan oshdi pulimiz. Zo'r, davay bir 10 million berib yuborsa zo'r bo'lardi. U o'rtoqlar, eslatib o'taman, Xparibet kontorasida o'ynayapman. Bu kontorani yangi обновление bo'lgan versiyasini Telegramga tashlab qo'yaman. Telegram ссылкам описаниеda сохранitda bor. Короче, yetadi o'rtoqlar. Man shu yerda video nimani ko'rsatib o'taman. Tak, Telegramimga kiramiz va bu yerda sizlarga Telegramimda mana ko'rib turibsizlar o'rtoqlar. Barcha bookmakerskiy kontoralarning yangi обновить bo'lgan versiyasi va yutuqlar, mana bunaqa aviatorga qiziqadiganligi signallar ham berib boraman o'rtoqlar. Like, kommentni ayamaysizlar degan umiddaman. 14 million, 15 million depozit, 15 million 2x o'zi 30 bo'ladi, lekin ko'rib turibsizlar почти qancha? Почти 3x ga yaqin 37 million. Like, kommentni ayamanglar o'rtoqlar. Xparibet kontorasida o'ynadik. Promokod Leyla23 promokodi. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'linglar, yaxshi dam olinglar. Agar tunda ko'rayotgan bo'lsanglar, kunduzi ko'rayotgan bo'lsanglar, kuninglar xayrli va yaxshi o'tsin. Основной o'zinglarni ehtiyot qilinglar, kasal bo'lmanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'linglar.